İnsof Alloh taologa bandani yaqin qiladigan amallardan yana bittasi. Taqvo, solih amal va insof. Amilin nasa kama tuhibbu an yu'amiluk dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odamlar senga qanaqa muomala qilishlarini xohlasang, sen ham ularga shunday muomala qiling. İnsofli bo'lgin. İnsofli bo'lgin. Bu hadis o'zini oddiyligi bilan, soddaligi bilan miqyosni o'lchovini ko'rsatib beryaptilar. Biroq sizni bolangizga yaxshi muomala qilishini xohlaysizmi? Siz ham birodi bolasiga nima qiling? Mana shu insof, mana shu adolat kishini Allohga yaqin qiladigan amallardan bittasi. Allohning huzurida qadrimizni baland qiladigan narsalardan bittasi taqvo, bittasi toat, bittasi insof.